Arab ko'rfazi monarxiyalari jahon futbolining yangi markaziga aylanish huquqi uchun kurashni davom ettiryapti. Qatar jahon chempionatiga mezbonlik qildi. Paris Saint-Germain klubiga 100 millionlab sarmoya kiritdi va UEFA qarorlarini qabul qilishda o'z ta'sirini kuchaytirmoqda. Ammo uning qo'shnisi Saudiya Arabistoni boshqa yo'ldan ketyapti. Forbes Sport tafsilotlarini aytib berdi. Biz sizga aytib beramiz. Saudiya Arabistoni 2027-yilda Osiyo Kubogi va klublar o'rtasidagi jahon chempionatiga mezbonlik qilish huquqini allaqachon qo'lga kiritdi va 2030-yilgi jahon chempionatini Gretsiya va Misr bilan birgalikda o'tkazishga jiddiy kirishgan. Buning uchun saudiyaliklar hatto Gretsiya va Misrdagi futbol stadionlari qurilishini ham moliyalashtirishga tayyor. Buning evaziga ular jahon chempionati o'yinlarining 75%ini o'zida o'tkazishni istayapti. Saudiyalik ishbilarmonlar asta-sekin dunyo yulduzlarini ham mahalliy chempionatga jalb etmoqda. Yanvar oyida An-Nasr Cristiano Ronaldo bilan yiliga 75 million dollarlik shartnoma imzoladi va bu Saudiya Pro Ligasiga qiziqishni kuchaytirdi. Portugaliyalik yulduzning ko'chib o'tishidan oldin ular faqat braziliyalik Luis Gustavo va Arsenalning sobiq darvozaboni David Aspina bilan maqtana olardi xolos. Saudiya ligasi yaxshilanmoqda va kelasi yil yanada yaxshi bo'ladi. Menimcha asta-sekin Saudiya chempionati dunyoning kuchli 5 ligasiga kiradi. Ammo buning uchun vaqt, futbolchilar va infratuzilma kerak. Bu mamlakat ajoyib salohiyatga va odamlarga ega. Liga ajoyib bo'ladi, dedi Ronaldo Saudiya Arabistonining SSC sport telekanaliga. Saudiyaliklar infratuzilma bilan shug'ullanishga va'da berishdi. Qirollik futbol federatsiyasi Osiyo Kubogi 2027 uchun 3ta yangi stadion qurilishini e'lon qildi. Futbolchilar bilan bog'liq vaziyat esa biroz mushkulroq. Oltin to'pning 7 marta sohibi Lionel Messi joriy mavsumlar oralig'ida talash bo'lyapti. Iyun oyi oxirida hujumchining Paris Saint-Germain bilan shartnomasi tugaydi va hozirda 3 klub argentinalik futbolchiga jiddiy da'vogarlik qilyapti. Barcelona prezidenti Joan Laporta 2021-yilda munosabatlari buzilgan Messini qaytarish uchun qo'lidan kelgan barcha ishni qilishini aytdi. O'shanda Leo Kataloniya klubida qolmoqchi bo'lgan, biroq Barcelona uni milliard dollarlik qarz va maoshlar chegarasidan oshib ketgani uchun saqlab qola olmagan edi. Bir necha oylar oldin Messi Paris Saint-Germain'ni tark etgach, Amerikaning Inter Miami klubiga o'tishi, u yerda AQSh futboli tarixidagi eng boy futbolchiga aylanishi va David Beckham bilan birga klub egasi bo'lishiga shubha yo'q edi. Ammo Messiga eng sahiy taklif Saudiya Arabistonidan keldi. Shartnoma eksklyuziv. Bu juda katta qiymat. Biz faqat ba'zi tafsilotlarni yakuniga yetkazyapmiz, degan edi manbalar. Saudiyaliklar jahon chempioni uchun ovni qishdayoq boshlashgan. Aprel oyida Al-Hilol Ronaldo o'ynayotgan An-Nasrning asosiy raqobatchisi Messiga yiliga 400 million yevrolik shartnoma taklif qildi. Ammo futbolchi rad javobini berdi. Keyinroq argentinalikka futbol tarixidagi eng sahiy shartnoma taklif qilindi. 2 yilga 1 milliard 200 million yevro. Messi esa o'ylanib qoldi. Aytishlaricha Leo Barselonaga qaytishni xohlaydi, ammo Kataloniya klubining moliyaviy muammolari tarozini Al-Hilol foydasiga og'dirib yuborishi mumkin. PSJ'ning eng yorqin yulduzi Saudiya Arabistoniga yo'l olishi mumkin bo'lgan yagona super yulduz emas. Real forvardi Karim Benzemaga saudlar yiliga 100 million yevrolik taklif berishdi. Albatta, Messi bilan aql bovar qilmaydigan kelishuv fonida bu miqdor kamtarona ko'rinadi, ammo Benzema bir qator imtiyozlarga ega bo'ladi. Jumladan, o'tgan yilgi oltin to'p sohibi Saudiya Arabistoni chempionatidagi klublardan qaysi birida o'ynashni o'zi tanlaydi. Jurnalist Fabrizio Romanoning ta'kidlashicha, bu klub joriy mavsum qirollik chempioniga aylangan Al-Ittihod bo'lish ehtimoli bor. Benzema, shuningdek, bolalar futbol maktablarini targ'ib qilish va Saudiya Arabistoni, Gretsiya va Misrning 2030-yilgi jahon chempionatini o'tkazish bo'yicha qo'shma arizasi uchun elchi bo'lish borasida shartnoma tuzadi. Bundan tashqari, forward soliq to'lashdan ozod qilinadi, uning istagan yashash qarorgohi xarajatlari qoplab beriladi va barcha marketing huquqlari o'zida qoladi. Biroq Karim Realda qolishni afzal ko'rdi. 2024-yilgacha. Shu bilan birga Saudiya ligasi ishtahasi oltin to'p sohiblari bilan cheklanib qolmadi. Braziliyalik Neymar ham katta taklif oldi, biroq u allaqachon Saudiya Arabistoni chempionatida o'ynashdan bosh tortgan.
Nomi oshkor qilinmagan klub hujumchiga 400 million euro taklif qilgan edi. Biroq Neymar hozir uni faqat 2 klub qiziqtirayotganini aytdi. O'zi o'ynayotgan PSG va Manchester United. Mashhur murabbiy Zinedine Zidane ham Saudiya Arabistoniga ko'chib o'tishdan manfaatdor emas. An-Nasr Realning sobiq ustoziga 2 yilga 150 million euro taklif qildi. Biroq fransuz bu sahiy taklifni rad etdi va Yevropaning top 5 ligasidagi top klublardan biriga chaqirilishini kutmoqda.